Assalomu alaykum, o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Kamol Qahhorov YouTube kanaliga xush kelibsizlar. To'g'risini aytaman, men o'zim ishonmayapman. Nahotki 2 oy deganda bizani YouTube kanalimizda yangi video chiqyapti. Uzoq vaqtinglarni olib o'tirmayman. Videoni boshidan sizlarga aytadigan muhim gapim bor. Yaxshilab yeydigan narsalarni tayyorlab olinglar, yaxshilab joylashib olinglar. Chunki nafaqat bizani kanalda, butun O'zbekiston YouTube'ida bo'lmagan yangilik. Ya'ni sizlar hozir ko'rayotgan videolarda 3 xil challenge ko'rasizlar. Orqamda ekskavator bekorga turgani yo'q. Birinchi challenge'ni o'zi qanaqa bo'lishini hozir o'zinglar ko'rasizlar. Aka, bosavering. Bosing buni, aka. Xo'sh, o'rtoqlar, o'zinglar ko'rib turgandek bizani yamamiz tayyor bo'ldi. Menimcha qanaqa video, ya'ni birinchi challenge'imiz qanaqaligini tushundinglar degan umiddaman. Mana shu challenge'ni ishtirokchilari o'zimizni Azimchik, Rayhon va Jeko Van. Let's go! Po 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 po. Kayfiyatlar qalay? Yomon. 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 Bizni ko'mmoqchimiz bu yerga. Nima hozir bu yoqda bizani? Xo'p, bularga aslida kelishayotganda challenge qanaqaligini aytmagandim, chunki 4 metrli yamadan 1,5 metrli Rayhonni chiqishi menimcha imkoni yo'q. Rayhonni 2 ga ko'paytirsa ham menimcha imkoni bo'lmaydi. Bolalar, sharti bor. Mana shu 4 metrdan baland bo'lgan chuqurga tushasizlar. Rayhonni ham hammanglar tushasizlar. Kim mana shu chuqurdan eng tez chiqadigan bo'lsa, o'sha odam sovg'aga ega bo'ladi. Uchalamiz birga tushamizmi? Yo'q, alohida alohida. Men taymer Birga qo'yaman. tushsa chiqolmaymiz. Tortaman-u. Siz nima deb o'ylaysiz? Yutaman deb o'ylaysizmi? 100% yutaman. Shuncha odam hozir sizga muxlislik qilyapti. Shuncha odam sizga болеть qilyapti, yutqizaman deb o'ylaysizmi? Yo'q, yutamiz. Yutasizmi? Endi orani ochinglar. Men чисто raqobat sezmayman bu. Zo'r, zo'rda, shu raqobat sezmaydi hech qachon. Sizlarga 1 daqiqa vaqt beriladi. Agar 1 daqiqani o'zida mabodo chiqolmay qolsangiz, sizlarga imkoniyat yordam beriladi. Lekin aytib qo'ying, 3 ta rostdan ham yordam beradigan narsalar bor. 3 ta bilmadim. Unisini video davomida ko'rasizlar o'zinglar. Men boshlab beraman shunaqa qilib. Kiyimdan bilib turibsizlar, demak birinchi bo'lib Jeko boshlab beradi. Har doim жертва bo'lganman. Ha, shunaqa. O'zinglar ko'rgandek birinchi ishtirokchi Jeko chuqurga tushgunicha biza keyingi challenge'ga o'tamiz. Xo'sh, o'rtoqlar, demak bizada challenge'da ishtirok etadigan blogerlarni agar ko'rishga tayyor bo'lsanglar, o'zi-o'zani YouTuber bolalar Omonxon va Ahror Alixon. Damn, bro. Bizani kanalimizda hali bo'lmagan yangilik bo'ladi. Hozir biz qayerda turibmiz, Ahror? O'zinglar ko'rganlaringdek biza hozir Toshkent aeroportidamiz va biza 3-challenge amalga oshirish uchun O'zbekistonning hududidan chiqib ketamiz. Biza qayerga yo'l olamiz, Omonxon? Xitoyga. Xitoyga o'rtoqlar. Qanaqa challenge bo'ladi, nima bo'ladi? Xitoyga yetib olganimizdan keyin men sizlarga aytib beraman. Biza bo'lsa unda Xitoyga ketdik. YouTuberlar sostavi bilan Xitoyga yetib olgunimizgacha sizlar keyingi challenge'ni ko'rib turinglar. Xo'sh, o'rtoqlar, menda hayajon kuchli. Bizda navbatdagi challenge. Hozir men bolalarga bitta narsa aytishim kerak. Operatorlar, syomkani boshlayveramiz. Sizlarni bugungi videoni ishtirokchilari bilan tanishtirish vaqti keldi. Bizda birinchi ishtirokchi bu abuser o'rtoqlar. Men negrman, qalpoq negrman. Ikkinchi ishtirokchi bu Dudosh. उसकी तारीफ मुझे जिसने बनाया। O'zimizni Pick Me Dudosh. Uchinchi ishtirokchi Shohruz CV janoblari. Sizlar hozir 4 ta xonadan iborat joydasizlar. Mana shu 4 ta xonadan 1 soat ichida chiqib ketishinglar kerak. Shu xonadanmi? Umumiy sizlar joylashgan joydan 1 soat ichida chiqib ketishinglar kerak. 1 soat ichida sizlar shu xonadan bir amallab chiqib ketadigan bo'lsanglar, sizlar uchun sovg'a bor. Nima sovg'a? Sразу ayting, o'sha motivatsiya bizga. Qimmatbaho sovg'a. Shunda siz bizani ko'rib turibsiz-da, to'g'rimi? Ha, ko'rib turibman. Hozir yonga qarab gapiryapsiz, Shohruz. Abuser, Dudosh, Shahruz TV. Landi, landi, o'yin boshlandi. 1 soat vaqtingiz ketdi. Короче, qaranglar, mana bunaqa narsa bor ekan. Manimcha kodni yozish kerak qayerdadir ochish uchun. Jinnimisan? Men kodli emas, u men beshik. Nima bekor qo'yib qo'ymagan-ku. Mana bu ochiladimi yo sindirish kerakmi? Chiq, och. Man oshaymi? Man oshirib yuboringlar. Xo'sh, man aytishim mumkin bo'lgan yagona narsa, sal noto'g'ri yo'nalishda ketyapsizlar. Yo'q, eshikdan chiqish kerakmi? Yo'q. Kvest xonadagi ishtirokchilar o'yinni boshlashdi. Birinchi xonadan chiqqunlaricha biza chuqurga qaytamiz. Oyi, sizni yaxshi ko'raman. Komol yomon. San nima qilyapsan bu yoqda, ukam? O'rtoqlar, shuncha harakat uchun hozir ham kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos, давайте go. Jeko aka, aka qanchada chiqaman deb o'ylaysiz? Chiqaman deb o'ylaymanmi? Qancha kunda? Necha kunda chiqaman deb o'ylaysiz? San zo'rsan-ku. O'ng tomoning bilan turib qaltiryapsanmi? Man qaltirab chiqib ketaman, aka. Qaltirab chiqib ketaman. Men sekunddan beri uraman, Jeko, tayyor bo'lsangiz. 3 2 1 vaqt ketdi, Jeko. Давай, давай. Jeko, Jeko, Jeko. Lekin unaqa variant sal xunukroq variant. Qani, qani, Jeko, 1 minut o'tsa yordam beraman, mayli. Boshqa joydan qilib ko'rarsiz, Jeko, balkim. Onang. Boshdan chiqaman deb o'ylayapsizmi hozir, Jeko? Jeko, уже 1 minut o'tdi, aka, xolasangiz yordam bering. 100% yordam berasiz. Men Aka, xolos. xohlasangiz men formani beraman, ko'tarib yuboradi. Ya, real. O'zinglar ko'rdinglar, Jeko 1 minutda chiqa olmadi, shuning uchun unga yordam berish vaqti keldi. Mana shu barabanning ichida 6 xil Jekoni chiqishiga yordam berish mumkin bo'lgan narsalar bor. Aytganimdek, Yordam ham berishadi menga. Qara. Eng qizig'i Jekoga tanlashda Azim hal qiladi. Azim, eslab qol, men ham senga tanlab beraman. Aka, hayotingiz mani qo'limda. Hayotim yaratganning qo'lida. Yaxshi. Qani, nima ekan? Xo'sh. Isqirt qo'llaringni ochdi, qani? Nima ekan? Bilaman, baribir. Noski. Noski, okey, noski. Biluvdim o'zi. Va albatta va'da qilingan Jekoni chiqishiga yordam beradigan noski, o'rtoqlar. Let's go. Sizlarni aka sizga. Oyog'idan zax o'tgan, kiysin. Yo, ishlatmaysizmi bu noskini, Jeko hozir? Nima qilaman buni? Bilmadim, yordam bersa kerak. Vaqtim ketyaptimi уже? 1 2 3 vaqtingiz ketdi, Jeko, давай, давай. Voy, voy, voy. Voy, voy. Yo, alhazar bu. Mana bunga Давай, давай, Jeko. Forsaj. Hop. Voy, давай, давай. Voy, voy, voy. Shoshilmang, oyoqlar yaxshilab qotirib oling. Qotil yo narsa chiqib ketdi уже. Hop, hop, qani, qani, qani. Yo'q, mana bitta qo'l ushlaydigan joyi yo'q-da. Teshing, yasang o'zingiz, aka. Juda qiyin emasligini men sizga isbotlayman, Jeko. Ha, yo'q, Ha. Серьезно. Look at me, bro. Look at me. Hop, mana bu ildiz. Hop, ildiz, hop. Mana bu qum. Endichi. Hop, keyinchi. Jeko, как будто teshik qazimasangiz bo'lmaydi. Qaza olmayman-da, qo'l bilan. Bu tamom bo'ldi. Tepada hozir qiz turgandami? Qiz uchun olardim. Yaxshi. Halol jon ekan. Agar Jeko 5 minutda ham chiqa olmasa, sizga ikkinchi yordam narsani beraman. Jeko har bir burchakka borib turli xil urinishlar qilib ko'rdi, lekin birontasi o'xshamadi. 5 minutdan oshib ketdi vaqtingiz, o'shaning uchun sizga ikkinchi yordam beradigan vaqt keldi. Men tanlab beraman. Nima sen tanlab berasan? Chiqing, tanlang bo'lmasa. Ikkinchi poy noskilarni beramiz. Qani, Rayhon ketdi. Bu Jeko sizni oxirgi yordamingiz. Chunki har bitta odamga ikkitadan yordam belgilangan. Tez yordam, yordami yo'qmi? Ochingchi uni. Ikkinchi marta ham omadingiz kelmasa bilmadim. Birga. Supurgi, voy Jeko, bo'pti aka. Berlaring, supurib qo'yaman. Eng qizig'i, 3 ta yaxshi, 3 ta omadsiz narsa bor edi. O'shandan ikkitasi Jekoga tushdi. Aytyapman, жертва bo'lman bularga. Jeko, men aka o'sha. Aka, lekin supurgini bor-u, tiqib nimadir qilsangiz bo'ladi. Voy! Jeko гениально. Просто zo'r. Voy! Vo, vo. Vo, vo. Vo. O, yaxshi harakatlar. Zo'r Jeko. Yana 1000 marta ursangiz. Vo, vo, vo. Qani, qani Jeko yaxshi. Jeko. Yo'q, g'alatida, mana bu. Jeko, sizga oxirgi yordam bera olaman. Shu telefon balkim yordam berar. Qo'limda yep-yangi telefon, yep-yangi telefon Jeko mana. Shundan foydalanib ko'ring aka. Voy, Bemalol. sinmadimi? Nahotki, vau! Bitta tarafiga zina qo'ying, bitta tarafiga telefon yaxshilab uring, tiqing Jeko. Sinib ketsa. Juda ham ajoyib mobil qurilma. Sinmaydi, sinmaydi Jeko, ne sinadi? Ya, unaqa ish qila olmayman. Qila olmaysizmi aka? Ya. Cho'raysan? Aka, tushib ketsa ham sinmaydi, man qo'rqmayman. Mana mayli. Mana shuni sinab ko'ringmi shuni? Давай. Ha? Voy oy oy. Yana bitta shu joyga, yana bitta. Osizda-yu. Men afsuslanmayman. Mayli, prizni o'ziga ishlatsin. O'zinglar ko'rdinglar, o'rtoqlar, Jeko Vines yutqizdi. Endi bizda keyingi ishtirokchi bu Rayhonmi. Jekoni olib chiqinglar, ey, chiqing, Jeko. Kel, yashaylik biz birga, bizning ertagimizda. Jekoni chuqurdan olib chiqib, keyingi ishtirokchini olib tushgungacha biza Xitoyga yetib oldik. 姐妹们跳出来，七个男人七个帅，八个呆，九个坏，赶快把它拼过来，拼过来。 Xo'sh, o'rtoqlar, hammanglarga aytadigan gapim, Xitoyga xush kelibsizlar. Hozir biza Xitoyni Shenjen shahridagi Happy Valley degan o'zgacha parkdamiz. Ahrorjon Alixonov va Omonxon. Bu rubrikamizning nomi "Blogerlarga shart" va biza Xitoyga bekorga bunaqa eng qo'rqinchli, eng doda attraksionlari bor parkka kelganimiz yo'q. Demak, sizlarga shart, sizlar ikkalanglar mana shu parkdagi eng qo'rqinchli attraksionda uchishinglar kerak bo'ladi. Sizchi? Men uchmayman. Shart Tushsa qoling, sizlarga. Нет, aka. Либо uchasiz, либо men ham tushmayman. Yo, to'xta, oxirigacha eshitib ol. Mana shu eng qo'rqinchli attraksionda o'zini emotsiyasini ko'rsatib yuborgan odam yutqizadi. Bo'ldi, yutqizdim. Astag'firullah. Men o'yladimki, uchishsa bo'ldi deb. Yo'q. Shart shundaki, sizlar eng qo'rqinchli attraksionda uchasizlar va emotsiyani ko'rsatib qo'ygan odam yutqizadi. Yutgan odamga bizda qimmatbaho sovg'a bor. Qanaqa? Aytolmayman unisini. Oy oy oy. Qimmatbaho sovg'a bor. Yutgan odam qimmatbaho sovg'aga erishyapti. Yutqizgan odam bo'lsa, biza Xitoydamiz. Xitoyni eng achchiq ovqatini yeyish kerak bo'ladi. Damyongir. Bo'lmasa Ahror akam erkanlar. Ey, unaqa уверен bo'lmang. Men изначально уже без эмоций keldim bu yoqqa, sezgan bo'lsangiz. Bitta gap aytaman. Реально, bolalar uchish kerak bo'lgan attraksion нереально qo'rqinchli. Реально aytaman, chunki men o'zim qo'rqyapman. Yo, bo'pti, qarang, qarang, qarang. O'zingiz ham uchasizmi? Farqi yo'q. Uchaman. Bo'ldi, uchsangiz go. Ha, bo'ldi, men ham uchaman. Biz attraksionning oldiga ketdik. Let it go! Birinchi marta videomiz ham O'zbekistonda, ham Xitoyda olinyapti va o'zinglar ko'rasizlar. Bitta videoni o'zida 3 xil challenge. Bunaqa yengillik uchun albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Va shunaqa yengillik sizlarga yoqyaptimi yo'qmi, fikrlarni kommentariyga yozib qoldiringlar. Do'stlar, короче, menda bitta life hack bor. Uni Omonxonga aytmayman. Но, maksimal darajada harakat qilaman. Qaysi boya men aytganimmi? Qaysi? Но, hozir emotsiyalarim mana bunda sasradi. Ahror agar baqirib yuborsa, aniq kelishamiz, чтобы sizda motivatsiya bo'lishi uchun. Men boshida bu videoga shart o'ylayotganda o'zim uchishim haqida o'ylamagandim. O'sha uchun ataylab qo'rqinchli attraksionlar bor parkka keluvdik. Mayli, endi Ahrorga мужик gap dedim, o'zim ham uchaman. Omonxon, siz qo'rqmayapsiz? Реально qo'rqmayapsiz. Umuman, qayerdan buncha дух? Yo'q. Yo'q, qarang, qarang. Reaksiya ko'rsatish bu qanaqa bo'ladi? Voy, deb baqirishlar mumkin emas. Sizlarga mumkin emas, menga mumkin. Aniq kelsa bo'ladi, tako. Ha, bo'ladi. Bunaqa kelsangiz bo'ladi. Ha. Antigilar mana bunaqa baqirishyapti-da. Deb baqirishyapman. Yo'q, unaqa baqirishlar mumkin emas. Ko'rib turganinglardek, bolalar bilan attraksionga yo'l oldik. Eng qizig'i, kvest xonadagilarning ahvoli qanaqa ekan? Qaranglar, kod topinglar, men Qayerdan topamiz, xo'p, qayerdan? Mana shu ochiladi. Ayo. Dudoshga gap yo'q, to'g'ri ketyapti. Tok urib bang qaltirab qoldi. Qoch. Mam x nima edi? Rim raqamlarini o'rganganmisan? Rim raqamlari emas. 10. 1, 2, 3 ta 5. 10, 10. Raqamga qo'n. Yo, ochiladi shu. Sizlarga yordam kerakmi yoki yo'qmi? Bering. Bermasin, nima qiladi? Bering yordam, Kamolbek. U hisoblash shart emas u narsalarni menimcha. U yoqda yozilgan 5 5 deyotgan narsalar balkim u boshqa narsadir. 5 ko'ting tesh. Nima bo'lishi mumkin u? Mana buni ham bosib ko'raylik. Yo'q, qayerdadir anaqa ketdi, Yunusobodda свет ketdi hozir. A. Dudosh menimcha tushundi. 2, 3, x, x. Nima ochildi? Mana bu yerda xona ochildi. Mana nimadir bo'ldi. O'rtoqlar, nimadir ochildi, ko'rmayapsizlarmi? Bari ochildi. Bo'ldi, ochildi mana bu. Ishtirokchilar, tabriklayman. Birinchi etapdan o'tdinglar. Холодильник ochsa, ichida tanish keladimi? To'g'ri. Rumita. Haydi ber. Nani naskin. Chokomita yorimo a. Bizni ishtirokchilarimiz va nihoyat birinchi xonadan chiqishdi. Проходной двор закрыто. Man sig'mas ekanman u. Nima холодильник da? Bunchalar Tiqilib qolma bu. Aldaganmisan. O pokermi? Mana bu portlab ketmaydimi? Abuser, Shohruz TV va Dudosh, sizlar navbatdagi xonaga xush kelganinglar bilan tabriklayman. Man bitta tashlab ko'ray mana shuni. Kinolarda ko'ruvdim. Mana shu telefon sinmaydi deb eshitgan bitta. Otor ko'rsam bo'ladimi? Sinmaydi, sinmaydi. 100% sinmaydi. Qoch, qoch, qoch. Qoch, man telefonni testdan o'tkazyapman. Ma. Bo'ldi, oldim. Yo'qot buni! Sizlarga savol bersam bo'ladimi, ishtirokchilar? Давай. O'yin kulgi qilib zo'r qilyapsizlar. Va vaqt o'tib ketyapti. Vaqt bu pul, pul bu. Biz ulguramiz. 1 soatda ulguramiz. Hop, bu yoqda nima qilish kerak? Shunchaki shu xonadan chiqish kerak bo'ldi. Qaranglar. Men knopkani bittada bosaylik. Boschi, boschi nima bo'larki? Mana bu ochilsa chi pul solamiz, chiqib ketamiz. Yo'q, hammasini bittada bosaylik. Hammasi 1 2 3. Va! Va! Geniy! Dudosh, gap yo'q. Geniy! Nima karta? Man bolalar tashkil qiladi deb o'yladim, lekin qiz bola hozir hal qilyapti. Mana bular orqasida man Shekspirdan ko'p ko'rganman, mana shularning orqasida nimadir bekitilgan bo'ladi. Yo'qotma buni ikkini. Endi kartalarni qil. Yo'q, kartada gap yo'q, пока что menimcha bu yoq. Hop, bu yoqda bitta подсказка bering. Endi zo'r narsa aytaman, o'rtoqlar. Eng qiyin etap. Sizlar parol topishinglar kerak. Qanaqa qilib? Unisini aytolmayman. Unisini aytolmayman. Hozir masalan karta o'ynab kimdir yutish kerakdir может. Qani qatlagadir nimadir yozilgan bo'lishi mumkinmi? Manimcha bilasizlarmi? Bu yoqda bo'yi pastroq inson bo'lganda yordam berardi. Nima bo'lganda? Kim yordam berardi-da? Bo'yim pastroq bo'lgan. Shohruz qanaqasiga ko'rmayapti, yonida turibdi-yu. Dudoshdan man pastdan keyin man mana bundan topib turaman. Shohruz? Ko'rmadim demang. Nimani ko'rmadim? Mana tortma bor, tortma. Sotdan ko'rdim. Bilaman, sizlarga tortmadan nima topishgani qiziq, uni ozginadan keyin bilib olasizlar. Endi bo'lsa chuqurga tushish Rayhon minigali. Nechi qolmadingiz? Osonku, Jeko. Qara, mana съёмка dan keyin o'zing tushib ko'rasan. Men tushmayman, aka. Nimaga? Misol Omonxon YouTube kanaliga chaqirsa tushishim mumkin, bo'lsam tushmayman, aka. Chaqirmaysan ukam. Bilaman. O'rtoqlar, iltimos, kommentariyga yozib qoldiringlar. Omonxon Kamol akani videoga chaqiring. Omonxon, Omonxon deb yozib qoldiringlar. Keyingi safar men Omonxon videosi shunaqa chuqurdan shunaqa tez chiqaman. Давай, Rayhonmi, ehtiyot bo'ling, ey. Ha, joylashmaganini qaranglar. Ye, buncha chuqur. Xuddi katta joyga kichkina narsa qo'yib qo'ygandek. Bosh kichkinalashib ketdi-yu bu. Qanisan, Rayhon? Tayyor bo'lsangiz, mana shu chuqurdan chiqishingiz uchun 3 2 1 vaqt ketdi. Давай, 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 давай. Chuqur judayam chuqur. Oyog'imni qo'yishga joy qilyapman. Xo'p, mana oyoq qo'yishga joy topdingiz. O, ana. O. Давай, urinib ko'rish kerak, urinib ko'rish kerak. Negativlarni sochini tortyapman. Уже 45 sekund bo'ldi. Rayhon, Rayhon. Ye, ye, ye. E, chiqolmayapman. Nima chiqolmaysan? Jinnimisan san? Yugurib chiqib bo'lmaydi. Rayhonmi, ровно 1 daqiqa vaqt bo'ldi. Aylantirdingiz. Rayhon, nima tanlab beray? Молоток. Nima? Молоток topdim. Молоток? Qani? O'zim o'qib beraman. Tesha! Nima u? Sizga tesha tushdi. Молоток mi? Ha! Beringlar tez. Eng zo'r narsa chiqish uchun bu Rayhonmiga tushdi. Tesha, Teshavoy kommentariyada yozib qoldir. Rayhon meni yaxshi ko'raman. Mana bo'lmasam o'rtoqlar. Rayhonmi mana. Yo shu yordam beradi deb o'ylaysizmi? Bilmayman, но harakat qilib ko'rmoqchiman. Ja chuqur qorma, oyog'ing kirmaydi ekan, chiqmaydi. Chiqolmayapman. Harakat qilib ko'ring. Носки beraymi? Uf, chiqolmayapman. Ikkinchi yordam beraylikmi? Ha, Qani oching, Jeko. Nima tanlab beray? Rayhon, oxirgi yordamingiz. Tesha deding, tesha tanlab ber. Nima tanlab beray? Kattaroq narsa. Okey. Voy, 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 voy. Давай, давай, давай. Voy, o nima tushganini bilasanmi? Nima? Paxtachalar. O? Rayhonming mana 3 ta. Bering, bering. E, sinib ketadi, sizni ko'tarmaydi u. Ko'taradi. Boshqa qanaqa qilib foydalanish mumkin? Uchalasini bitta qilasan, o'sha teshiga tiqqin. Rayhon, manimcha siz ham yutolmadingiz, bo'ldi ya, manimcha. Yo, chiqaman. Voy, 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 voy! Chiqolmayapman. Agar bo'ying sal uzunroq bo'lganda boru. Chuqurga qiziq. Rayhon, Rayhon, qara deymiz, deb qilamiz. Rayhon, Rayhon, bizga qarang. Ha? Ha, o'l, bitta chuqurdan chiqa olmay. Hamma ko'rsa ham siz kulmang. Harakat qilib ko'ring. Давай, давай. 3. Wo, wo, wo. Wo. Yetmayapti qo'lim. Yana bitta oyoq qo'y, yana bitta qo'y oyoq. Ha, bo'p. O'zi chiqolmayman deb o'ylagandim, lekin harakat qilib ko'rdim. To'g'ri o'ylabsan. Harakat qilib ko'rganimni o'zi ham katta gap. Hozir o'zida sizlarga bitta iltimos bor. Kommentariyaga sizlar bilgan, sizlar ko'rgan, mana shu chuqurdan chiqa oladi deb o'ylaydigan blogerlarni yozib qoldiringlar. Qanaqa bloger bo'lmasin, mana shu challenge'ni keyingi qismlariga aynan o'sha blogerlarni chaqiramiz. Qizlarni ham yozib qoldiringlar, sizlarga можно. Yozinglar. Hozir chiqqan bo'ladi so'raymiz. It's nice, bro. No? Good. It's good. Sida, sida. Soching ho'l bo'lyapti, братишка, qaranglar. Soch ho'l. Timbrosmida. Kamera, kamera say hi, bro. Hi. Timbrosmida. Tiga. Ha, hello mana, hello. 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 Cho, shu yerdan kiramizmi, bolalar? Xullas, hayajon bor. Ahror, qayoqqa? Menda ham bor hayajon. Yo-mayo. Cho, qo'rquv bormi? Ha. Лично menda qo'rquv bor. Agar hushimdan ketyapman desam, man seni ushlab olaman. Voy, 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 voy. Man so'z bilan tushuntirib bera olmayman. Ammo hech birovni ko'rmadim. Men faqat kameraga qarab o'tirdim, shuni ko'rganim yo'q. Типа emotsiya ko'rsatmadingiz, Yo'q, men bilan qarab o'tirdim. Ahror, to'g'risini ayt. Emotsiya ko'rsatdingmi, yo'qmi? Baqir chaqir. Yo'q, ko'rsatmadim. Real emotsiya ko'rsatmading. Chichib yubordim. Bo'ldi-yu. Men bilan Qayrildi-yu. O'sha yerda emotsiya ko'rsatdi. Man to'g'risini aytaymi? Birinchi orqaga yurishni boshladi-yu, man bo'ldi dedim уже. Man aniq chichib yuboraman, o'yindan chiqib ketdim dedim. Sizlar ko'rmadinglar, axir qo'rqib ketdim, qo'llari bor, mana shundoq qaltirayapti-da. Kameraga qaramay qo'limni qildim. Biza kadrlarni ko'rib chiqamiz. Kim именно emotsiya ko'rsatdi, yo'q. Men ko'rsatmadim. Chichib yubordim, брат. Man to'g'risi, tezroq menda kamera. Mani yuragim ozgina og'ridi. Серьезно? Серьезно. Короче, nima qilamiz? Hozir biz kadrlarni ko'rib chiqamiz и kim emotsiya ko'rsatdi, kim yo'q, shuni aniqlaymiz. Let's go. Повтор kadrlarni ko'rdik. Umuman kutilmagan narsa sodir bo'ldi. Bizada yutgan odamga priz, yutqizgan odamga bo'lsa shart bor edi va shartni bugungi videoda Ahror bajarmaydi. Sovg'ani Omonxon yutib oldi. Shartni bo'lsa men bajaraman. Emotsiya ko'rsatgan yagona odam. Na Omonxon emotsiya ko'rsatgan, na Ahror, men bo'lsa tug'ayotgan ayol deb baqirganman. Bu narsa qonunda yozilmagandi. Siz ham qatnashyotgandingizmi o'zi? Yo'q, ikkalang ham baqirmagansizlar. Значит, men yutqizdim, men baqirdim. Типа mana Ahror bilan Omonxonni solishtirganda Ahror ozgina bo'lsa ham emotsiya ko'rsatgan. Ya'ni boshini pastga egib, Agar Omonxon- честно, Omonxon bilan men bo'lganimizda men yutqizdim реально. Ha. Men tan olaman. Ya'ni sovg'ani Omonxonga berishimizga rozisan. Eng qizig'i sovg'a bitta семечка, shuncha urishyapmiz. Shuncha payt davomida sovg'a mani qo'limda edi. Shartni bajarishdan oldin sovg'ani bolalarga сразу topshirib qo'yaveraman. Agar Omonxon tayyor bo'lsa, yangi Honor X9. Omonxonga, брат im. Всё. Ya, lekin men ham emotsiya ko'rsatmadim. Осуждаю. Ha, ola, bitta do'stlar g'alaba qozondi. Do'stona g'alabami? G'alaba. Omonxonni tabriklayman. G'alaba uchun shunchalik Xitoyga kelganinglarni o'ziga rahmat. Bolalar, eng qizig'i hozir men shartni bajarishim kerak. Xitoydagi eng achchiq Voy бля, voy. Dam yongir deysizda. Omke. O'rtoqlar, video уже bu yoqqa eng qiziq joyi qoldi. Albatta oxirigacha ko'ringlar. Mana tortma bor, tortma. Sotdan. Nahotki? Yong'oq nimaga? Hamma narsani sizlarga tursam qiziq bo'lmaydi shekil. To'xtanglar. Yong'oq qo'ysang ochilamdi. Yo'q, 5 ta yong'oq, 5. 5 5. Yong'oq nima qilishi mumkin? Yong'oq. Honor bilan urib yong'oq choqsa ichida nimadir bor. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Mana. Yo, mana bering. Офигеть! Я гений! Abuser gap yo'q, abuser gap yo'q. Фишка larni hisoblang. Фишка larni hisobla. Abuser? Ha? Telefon sindimi? Yo'q. Axir bu Honor X9D telefoni. O'zinglar ko'rdinglar o'rtoqlar, Honor X9D sen kabi kuchli. Biz bo'lsa davom etamiz. To'xtang, to'xtang. Ronaldo. O'yinga qaytamiz. Nima yozilgan ekan u yoqda o'rtoqlar? Mana bular qo'y sevgi muhabbat. Фишка larni hisoblang. Фишка larni hisoblang, hisobla mana bularni. 10 ta. Bunaqa hisoblanmaydi-yu, menimcha. Har bittasini hisoblash kerakmi? Bilmadim endi, nima deb o'ylaysiz? 4 5 6 7 8 ta 5. Matematikada kim yaxshi? Men вообще matematika, uzr, so'kib yubordim. Mana shu мусор man matematikada. Уже 20 minut vaqtingiz o'tib ketdi, 20 minut. Birinchi xonadan o'ta olmadik hali. Nimasini hisoblash kerak? Buni hammasini bir Yo'q, qarang, bitta savol bor, bitta savol bor. Hozir mana bular hisoblayman deb turib oldi-yu, может, o'sha joydagi ustida turgan raqamlar hisoblanishi kerakmidi? Yo'q, to'g'ri ketyapsizlar. Shunchaki hisoblash kerak. Mana bularni o'zini hisoblash kerak, всё. 1 2 Mana ko'rmayapsan, mana bitta bor kalkulyator. Zo'r narsa aytaman. Hozir ular jamoaviy o'ynashyapti. Hamma bir kishi uchun, bir kishi hamma uchun. Lekin oxirigacha shunaqa bo'larmikin? Buni videoni oxirigacha ko'rsanglar bila olasizlar o'rtoqlar. Hurmatli ishtirokchilar, sizlar qachongacha hisoblamoqchisizlar? Bilmam, ertandan hisoblab olsa kerak. Menimcha boru, hozir mana 19 ta chiqyapti-yu, 19 ga plus 20 deb hisoblash kerak edi. Nega menga savol beryapsiz? Ha? Nega menga savol beryapsiz? Ayt dedim. Mana buni hisobladik, a? O, ochildi, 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 ochildi. Gap yo'q, tabriklayman, gap yo'q. Nima, qani? Ha, ya birinchi kir, birinchi. Ha, qo'rqadigan. Yana narsalar bor ekan, ey bolalar. Bo'ldi, nima qilish kerak bu yerda bitta подсказка? Ja, подсказка ga o'rganib qolibsizlar-ku. Подсказка beraymi? Подсказка. Nima deb o'ylaysiz, Shohruz, nima qilish kerak bu xonada? Bu xonada operatorlar chiqib tursa o'zimiz kelisha olamiz Zudosh bilan. Mana bu eshikni ochmadik-ku, mana bu eshikni ochish uchun mana bulardan foydalanishimiz kerak. To'g'rimi? U eshikni ochish uchun mana bu asbob ishlash kerak. Mana bu asbob ishlash uchun qayerdadir ulashimiz kerak. Mana bu yerda 20 bor bolalar, bular qotirilgan, o'zgarmayapti 20. Mana bular nimaga kerak bizga? Sanash kerakmi bularni? Ne, orasida nimadir yo'qmi? Подсказка bilan qara. Mana buni ishlatishimiz kerak. Ey, ey. Hurmatli ishtirokchilar, sizlarni atiga yarim soat vaqtinglar qoldi. Ey, hisoblanglar, mana shuni hisoblanglar, mana bitta yana bitta. Shohruz TV. Ha? Siz keyingi eshikni ochishga shoshilmayapsizmi? Men har doim eshikdan ochganman-da o'shaning uchun. A unda shu yoningizda ham 3 ta joy bor ochadigan. 3 ta emas, 4 ta ekan. Lekin bitta отвёртка bersanglar hamma yo'lni ochib tashlardim o'zim. Meniki yaxshiroq tiqiladi. Ey, Или senga yaxshiroq. To'xtab tur. Qo'lim kichkina. Ha, давай sen. Точка G. Брат, kulib yuborasan hozir. Ochildi. Abuser yana jamoani qutqarmoqda o'rtoqlar. Man pullar kerak bo'ladi lekin pullarni Olish kerak, Dudosh, pullarni ol. Ha, bo'ldi. Всё, easy. Hurmatli ishtirokchilar, bitta zo'r gap aytaymi? Sizlar hozir eng qiyin xonadasizlar va atiga 20 daqiqa vaqtinglar qoldi. Nima deb o'ylaysiz? Azim chiqa oladimi chuqurdan? Yo'q. Chiqolmaydimi? Hayotda chuqurlardan chiqib kelyapman. Oh! Hozir biz amalda ko'ramiz. Omad jigarim. Rahmat. Chiqing, sovg'a sizniki bo'lishi kerak. Yaratganning o'zi bizga madadkor, kim ham bizga teng kela oladi? Raqobat sezmayman men. Siz hozir shu kiyimingizda tushmoqchimisiz? Ha, real formasi. Realga dog' tushirmoqchimisiz? Kirib bo'lsa bo'ladi, yutqizmaydi. Gap yo'q. Плюс aura просто. Haqiqiy qahramon tushmoqda, aziz do'stlar. Ya bismillah. Ha, chiqing qani, chiqing qani ko'ramiz. Azim, tayyorsiz-a? Albatta. Tayyorsiz jismonan. Ha. 1 minutga taymer qo'yaman. Agar shu 1 minutda ichida chiqsangiz, men qoyil qolaman. Iloji yo'q narsa. Agar chiqa olmasangiz, sizga yordam beraman. Хорошо. 1 2 3 vaqt ketdi. Davay, Azim, men bilan jim turishini qara. Ha, Ko'ra bo'ldi. olmaydi bular Azimni. Bo'ldi, bo'ldimi? Qani, qani? Chiqdimi Azim? Voy, voy, voy. Ha, zo'r, zo'r chiqdi. Qani, oy, qani, voy Azim. Chiqa olmayaptimi Azim? Nima Hala Madrid Azim? 30 sekund vaqt qoldi Azimda, 30 sekund, keyin yordam beraman. Ya, menimcha bu chuqurdan hech kim chiqa olmaydi. Men shunaqa deb o'ylayman, chunki Azim chiqa olmadimi bilmadim yana. Men ko'zim yaxshi ko'rinadi. Raqobatni ko'rmayapti Xo'p, deysiz-ku. Azim 1 minut tugadi. Azim. Men tanlay, men tanlay. Rayhon tanlaydi. Tufta narsa tushsin. Tufta narsa tushsin. 4ta qalam. Ketdi Azim. Davay Azim. Senga qalam tushgani alam qilsin. Vaqt ketdi. 5 minutda yana chiqa olmasangiz, yana oxirgi yordam beraman. 5 minut vaqt ketdi. Voy, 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 voy. Voy! Chiqa olmaysiz baribir. Ya agar xohlasangiz taslim bo'ling Azim. Yo'q. Raqobat ko'rmayapman. U yoq bu yoq qilmayapman. Raqobat ko'rmayapman. Voy! Voy, voy, voy! Voy, Azim! Omonxon, mana shu videolarning mutaxassisi nima deb o'ylaysiz? Azim chiqa oladimi yo'qmi? Да, вообще eng oson pozitsiya-yu. Azim chiqsa bo'ladi. Ha, 2-2. O'z payti chiqdilar, просто ushlab qolmadilar. Xo'p. Ha, qarang, qarang. Voy, voy, voy! Azimning kallasi ishladi. Azimning kallasi ishladi o'rtoqlar. Menimcha endi Azim aniq chiqdi. Azimjon Mo'minov. Azim Chikoy. Yo'q, qimillashib qolib, yugurishni qarang buni. Azim shu darajada kirishib ketdiki, hattoki kameraga gapirgisi ham kelmayapti. O'rtoqlar, sizlar uchun o'ynayapman, sizlar uchun yutaman xudo xolasa. Men bu o'yinning qoidasi sizga oxirgi yordam berishga majburman, chunki 5 minut vaqtingiz o'tdi. Men tanlab beray ukam. E'tiboringizni chorlaysiz. Oxirgi yordam oching. Nima deb o'ylaysan, momo? Yaxshi narsa bo'lsa kerak. Sizga yordam beradigan narsa bu albatta obuna. Mana Azim. Mana ko'rinyaptimi? Rahmat. Kamoliddin Qahhorov yetib keladigan rahmat. Rahmat. Mana shu yozuvdan keyin ham kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsanglar bilmadim yana. Hozir mana shu videoni ko'rayotgan odamlarning orasida 90% dan ko'proq odam bizani kanalga obuna bo'lmagan. Короче, maqsad aka 1 million 400. 1 million 400. Yil oxirigacha. Ha. Mana Rayhonga bitta chatib qo'yamiz, obuna bo'lasizlar mana. Obuna bo'linglar. Baribir chiqa olmaysiz, menga ishoning. Muhim daqiqalar, uzoq kutilgan daqiqalar. Azim o'ziga chiqadigan hamma narsa yasadingiz Azim. Menimcha urinib ko'rsangiz bo'ldi. Oxirgi shans. Chiqsa chiqdi, yutsa yutdi bo'lmasam yo'q. Baribir chiqa olmaysiz, menga ishoning. Senga qalam tushgani alam qilsin. Chiqa olmaysiz baribir. Давай. Давай, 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 давай. Voy! Voy! Xo'sh, o'rtoqlar, mana hozir bizani ortimizda Xitoy milliy oshxonasi. Китайский ovqatlarga qanaqa qaraysiz? Qarayman. Chunki umuman ovqat bo'yicha Ya Ahror yaxshi ko'radi, bilaman men. Ahror sevadi. Ha, buni sevganda sevaman. Oy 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 oy. Men juda yomon ko'raman, lekin yutqizib qo'ydim va shartni bajarish kerak. Hech o'ylamagandim blogerlarga shart videosida o'zim shart bajaraman deb. Ketdi ichkariga, ketdi bolalar. Xo'p, mani уже ovqat yegim kelmayapti. Real aytaman, bu ovqatlarni ko'rib bilmadim. Nima yesa bo'ladi? Eng achchiq narsani so'raymiz, bo'ldi. Jigarlarni qaranglar. Yo aytsa ham bo'lardi, axir yo mayli Kamol aka, типа oddiyroq narsa yeyvering deb. Aytuvchi tayyorlashyapti bizning ovqatimizni. Wow! Achchiq emas, брат. Qanaqa achchiq emas, jinnimisan, mana turishini qara buni. More, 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 one more, one more, one more. Yana bitta, yana bitta. Mana, mana, mana. Va o'rtoqlar yoqimli ishnaqa deb bitta, ha? Такой легкий, ana, Kamol akam. Damyongir bo'ladi endi buyog'i, брат. Aralashtirish kerak buni, mana bundan aytib yuboraman endi. Yo nima bu? Men bilan nima men bilan? Voy, брат, zo'r narsa bu. O'rtoqlar, videoga like. Suvdan iching, suvdan iching. Ya suvni shuni ko'tarib yuboring. Voy, vale, bismillah akajon undan. Ey, cho'chqali ekan. Voy. Oy, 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 oy. Achchiq. Ya, bo'lishi mumkin emas. Achchiq. Da, achchiq, achchiq. Mana men aniq qilib beraman suvini, брат im mana. Oy, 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 do'stlar. Do'stlar. Achchiq, real achchiq. Qani bitta qo'playinchi, Omonxon? Yo, agarda like bosishman. Siz давайте o'rtoqlar hozir like bosib qo'yinglar va men ichaman. Irinskiy hamma dizlayk asujda. Ol, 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 ko'z yoshim oqyapti mani. Voy, бля. Ey, vahima qilmanglar, ichib oling, keyin vahima qiling, tinchmi? Bismillahirrohmanirrohim. Mayli, o'rtoqlar like bosinglar bo'ldi. Achchig'imi? Zo'r narsani hozir men sizlarga bitta eksperiment qilaman, olib bera olinglar. Achchiqligini ko'rdinglar, issiqligini ko'rdingiz Omonxon o'zingiz. Yangi Honor X9D ochamiz buni. Yep yengisi. Tiqasizmi ichiga? Ichiga tiqamiz. Voy! Qaynoq, брат, qaynoq, qaynoq, qaynoq. Ne, брат? Ishlayotgan telefon, mana yep yangi, mana kameralari ham hamma narsa sop-soq telefon, yep yangi. Hozirchami? Ishlayotgan telefon. Ketdi-da. Kerakmidi shu? Voy. Ye, ye, qarang, parlanib ketdi. 100% buzildi. 100% buzildi. Parlanib ketdi уже. Серьезно? Ha, mana qarang, parlanib ketdi. Icha olamizmi? Yo, как будто boru kamlik qilyapti. Yo, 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 брат, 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 брат. Ani dinamiklariga ham to'kib yubordingiz. Брат, kolonkasi, kamerasi kuydida. Xo'p, bosib ko'ramiz, ishlayaptimi yo'qmi? Men o'ylashim bo'yicha yo'q. 1 2 3. Yondimi? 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 Серьезно yondimi? Ey, men ko'ring. Ishlayapti. Ishlayaptimi? Mana kameralari. Jigarim, Honor X9D sen kabi kuchli. Xo'sh o'rtoqlar, bizani Xitoydagi challengelarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Omonxon ham, Ahror ham shartni bajarishdi va men hattoki jazoni ham bajardim. Endi bo'lsa biz Toshkentga o'tamiz. Let's go! O'ziniz topinglar, подсказка bermang bu safar. Bu yoqda так подсказка yo'q sizlarga. Qaranglar, karta marta nimadir yo'qmi shu yerda? Mana buni ochishimiz kerak. Polaponlarim. Voy, kalit shunday qo'lida tegib turibdi. Kalit mana buni ichida yoki mana bularning ichida. Dudosh topadi, Dudosh topadi. Aha, topdim kalitni. Yo'q, o'zim ochaman. Yana pul. Orqadan unaqa zarba berma. Yo, u yoq, bu yoq 5 minutlik ish, 9 oylik tashvish. Блин, Shohruz. Ha, Shohruz. To'xtanglarchi, mana bu yerda ham narsa bor, dosh. 15 daqiqa vaqtinglar qoldi. Nima gap? To'xta, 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 to'xta. Ochildi. Ha, ha. Aa, nima ochding? Pulni tiqish kerak. Pulni tiqish kerak, pul tiqish kerak. Va. Tiqinglar. Yaxshilab. Yana ikkitasi qani? Kim o'g'irladi bu pulni? Hurmatli ishtirokchilar, sizlarni 10 daqiqa vaqtinglar qoldi. Abuser to'g'ri yo'nalishda. Nimadir bormi? Teshi, peshi. Qo'l sig'adigan emas-da bu. To'xtanglar, knopka bor qayerdadir. Knopkani topish kerak. Knopkani topsanglar ochiladi. Mana bu yerdagisini bosib ko'rdim, ochilmadi. Bilmadim, abuser qayerdan kallasi ishlayapti. Hamma narsani topyapti, bilmayman qanaqasiga. To'g'ri, mana shuni pastida. Topdi, abuser topdi. Abuser gap yo'q. Re, nima qilding abu? Abu nima qilding? Endi to'xtanglar. No tiqdik. Abuser gap yo'q, o'rtoqlar. Abu biz dadamiz. Kalit bor ikkita. Eyo! 5 5. Tabriklayman. Avvalambor tabriklayman, o'tdinglar, gap yo'q. Birinchi marta biza kvest video oldik va sizlar o'yinda g'alaba qozondinglar. Bir jamoa edinglar va 3 ta sovg'a bor. 3 kishiga. 3 ta sovg'adan bittasi zo'r. Shunaqa desa ham bo'ladi. Ikkita sovg'a yoqadi, lekin boshqacharoq. Eng qizig'i, men ham hozir qaysinisida qaysisiligini bilmayman. Shuning uchun randomda tanlayman. Rosa, Dudosh, tanla. Так, Dudoshni nimani hisoblab olasiz? Nimani hisoblab Dudosh, olasiz? Algoritm ishlatma. Короче, mana shuni oldim. To'xtang, to'xtang. Siz mana shuni oldingiz. Okey, mana bu Dudoshniki. Ha, bu tanlang. Tanlang, tanlang, tanlang. Man yo'qman. Tanlang. Oxirida qolganmanga. Yo, tanlang. Yo. Siz shuni tanladingiz. Okey, mana shu tursin. Siz buni tanladingiz. Birinchi Dudosh ochadi. Bilasiz. Tez tez och, tez tez och. Ichim qizib ketadi. Voy, Ha, o'sha prям zo'r sovg'a. Пустой bo'ladi. Пустой bo'ladi, aniq. Zo'r sovg'a. Okey, Dudosh, siz sog'ingiz ko'rdik. Kim ochadi? Ikkalanglardan. Abu, Abu, Abu. Abu. Yep. Shohruzga nasib qilmadi, o'rtoqlar. Lekin Shohruzda ham o'yinchoq bor. Bu albatta Shohruzga mos. Voy, Dudoshni kukla varianti. Demak,